Olan bir durum var, dünyanın çeşmesi ortaklar. Bugün bana bugün, hani şu Varaşehir'le Panabat kışlağı da bir şomal kattı, şomal bugün için. Selve sinip çöp, yerlerde of kaptırıp bütün hiç, ama da üzülüp gitip, bütün çırıp gitken, talepte cuma binmeydi, olmuş bir şey, litmiş şey, ilerse bile. Hamaga assalomu alaykum dostlar, sizlar bilan Shuhrat Musayev. Dostlar, bugungi videomizni parchasini ko'rdinglar. Avvalambor Qashqadaryo viloyati, Shahrisabz tumani, Xonobod qishlog'i, ya'ni Shahrisabz tumanining hokimiga, elektrisitetiga murojaat. Sizlarni fuqaroilar 2-3 kun, 4 kundan beri svetsiz o'tiribdi. 80 dan oshiq xonadon. Taxminan hisoblaganda 300 dan oshiq xalq. Sizlarga murojaat qilinmoqda, murojaatni umuman ko'rib chiqmayapsizlar. Nimaga endi odamlar mana shunaqa internetga chiqish shartmi bu? Hozirgi kunda sizlarni quvvatlayotgan ishingiz to'g'rimi? Qilish kerak bo'lgan narsa stolbalarni to'g'rilab, tokni to'g'rilab joyiga berib, xalqqa svet bilan ta'minlash. Nimaga bular endi shuncha payt anaq qilib ijtimoiy tarmoqqa chiqib o'tirish kerak? 2 kun murojaat qilgan, bugun 3-kun, 4-kun uje. Chunki videoni men kecha olganman. Mana shu narsani vaqtida zvonok borganda elektrisit avariya xizmati degilari borib, o'shatga to'g'rilab kelsa bo'lmaydimi? Kichkina bolalar o'ynab yuribdi o'tdi. Hamma yerda sim elektr ta'minotini simlari turibdi. Bukumi to'kirib o'ldirsa nima bo'ladi? Shu darajada ham o'zingizlarning ishingizga bir bilmayman, befarq bo'lasizlarmi, layoqatsiz bo'lasizlarmi? Mas'uliyatsiz bo'lasizlarmi? Nima qilib ishlab o'tiribsizlar shu xalq o'shatda mana shunaqa qiynalib, o'zinikini o'zi bir balo qilib yursa? Pulini to'layaptimi svetga? To'layapti. Nega murojaat tushganda ishlamaydi elektrisit avariya xizmat hokimiyat? Bu vaziyatga yordam berishingizni so'rab qolamiz. Ular odam mol emas axir. Mana bizga 2-3 marta 2-3 marta borib bütün hamma tomonlarda borib nima qilib, ko'rib, hokimiyatlarga borib shu Xonobodga qishlog'ini kamitirmaymiz. Mana bir yildan beri shu istalba bo'yicha chopib yuguryapmiz. Buni juda ham istalbalarimiz talabga javob bermaydi. 1965 yil bu qurilgan bu istalbalar. Necha yil o'tib ketyapti, aradan necha yillar o'tib ketyapti. Mana hozir bugun juda ham yomon narsa bo'ldi. Buni sababsi mana shu istalba chirib ketgani uchun. Ayni buni bir hokimiyatdan bolalar mana ular hech kim o'ylamagani uchun mana uzilib ketgan. Hali ham Xudoga shukr. Xudo asrabdi. Hech kim men mushoyat qilgan yo'q, lekin istalbalar chirib ketgan ekan mana. Butun talabga javob bermaydi bu. Ha, chiryapti. 65 yillik, 70 yillik narsa. Umuman istalba biror talabga javob bermaydi. Men qishloq bo'yicha mana shu men ikki marta hokimiyatga ham boruvdim. Ayting, ikkita transformator ikkovi ham 70-yinchi yilda qurilgan bular. Bu istalbalar shu talabga javob bermaydi hammasi. Bütün qishloq bo'yicha faqat 52 yil 60 yil narsada bular. Harbiy svet yotibdi hozirda. Mana hozir bir 80 xo'jalikka svet yo'q, 2 kundan beri mana shu o'chyapti. Mana shu ahvol mana ko'rizlar mana. Mana istalbalarda simlar uzilib mana yerlarga yotdi mana. Mana. Hey shaqqacha yuzilib ketgan. Hey shaqqacha. Odam yo'q deb. Sizlar so'raydigan odam bormi? So'raydigan bormi bizlardan? Mana bu mahallalarda bir so'rayotgan odamlar ham bor bo'lsa kerak. Bir so'rab bir elektrisit qaraydi da. Elektrisitlar nasibsa buni javobini bilsa. Mana bolalar o'ynayapti mana mana salbani tagiga mana. Tindirilgan 2 yil bo'lyapti. Yo'q, hali chiqib yo'q. Bu tindirilgan 2 yil bo'ldi.
2018 yıl tindirge kırılgan bu. Ana bahçede oynayıptı tey. Ana süütü bura kuş yer. Arkasını kurmagan için bir insan kirim bunu kurgan yok, mitgan yok. Ola ozola çoptu mu? Varasil çoğmagan için şahı var. Bir tegishli tashkilotlardan bir chorasini ko'rishdi yo yangi istalba qidirishlarini so'raymiz. So'ramasa endi biz yana boshqa joyga borishga to'g'ri keladi. Mana bachalarni o'y rasmga o'ynayursa, biroq qo'shib yersa nima bo'ladi o'zi to'kdi? Mana shunday aka. Bunga qarovul turmasa tayiga. Ey, kerak, o'ma, tomonlarda. Ana stalbala. Ana stalba ahvoli. Ana to'klayotdi yerga. Mana to'klasi yerga yotibdi mana. Mana uzilyapti simlar. Kamtir bo mana gapiring sal vaqtida. Assalomu alaykum. Kuzmay. Aziz mehmonlar, bugun mana bu chiroyli bir nima turibmiz. Buni sababchisi mana Qashqadaryo oblasi Sharsabz roman tuman. Xonobod qishlog'iga bugun shamol bo'lib turib, mana istalbamiz. Bu istalbalar juda chirib ketgan. 65-yilda bu istalbalar bo'lganda, eski istalbalar bular. Chirib talabga javob bermaydi. Mana istalbalarni qarayapsiz, mana ko'ryapti, xaloyiq. Bizga 1-2-3 martalab borib, ko'rib, ko'rsatib, hammasini amalga oshsin, bo'lishini gaplashuvdik. Mana bo'lmadi, mana necha yildan beri, 1-2 yildan beri chopyapmiz. Hech kim qaramayapti. Javob bermaydi, hech kim qaramayapti. Mana Xonobod qishlog'iga mana shunday istalbalar 80% istalba chiriyapti. Mana bir shamol bo'lsa hammasi yomalab tushadi. Mana shu yerdan hozir bir 6-7 ta istalbalar simlari uzilib ketdi shamolga. Talabga javob bermaydi mana. Mana simlari ham o'zi iskirib ketgan. Mana yerga yotdi mana. Mana talabga javob bermaydi mana. Necha yil kutgan mana. Yorilib ketgan bular. Talabga javob bermaydi og'aylar. Xonobod qishlog'ini mana komitirman men. Qaysi Xonobod? Shahrisabz. Shahrisabz tuman Xonobod qishloq Paxtakor mahallasi fuqarolar nimasiman? Shu yerda mana qarangiz. Arz qilgansizmi biror marta bir hokimiyatlarga? Elektrositga. Elektrositlarga borib nimalar qilib kelganmiz, lekin bizni hech inobatga olmayapti. Istalbalar chirib ketgan. Istalbalarning ahvoli mana qarang. Ahvollari shunday bo'lyapti. Hammasi chiriyapti mana yo'q. Belidan chirib ketgan mana. Shuning uchun to'kla uzilib yerga yotdi mana. Viloyat hokimlaridan bizga iltimos qilardik-ku, mana shu narsalarni bir chorasini ko'rib, bizaga bir obod mahallaga kirishimizga yordam qilamiz, yo bo'lmasa istalbalarimizni almashtirib berishga harakat qilamiz. Ularni bir chorasini ko'rib bersalar.